23 avgustdan boshlab oddiy odamlarning hamyoniga, hujjatlariga, to'lovlariga va davlat xizmatlaridan foydalanishiga ta'sir qiladigan muhim o'zgarishlar kuchga kirishi kutilmoqda. Men bugun sizga vahima tarqatish uchun emas, balki har bir oila oldindan tayyor bo'lishi uchun tushunarli qilib aytib bermoqchiman. Kimga bu o'zgarish og'irroq tegadi? Kim xavotir olmasa bo'ladi? Qaysi hujjatlarni hozirdan tekshirish kerak? Qaysi xatolar keyin jarima? Rad javobi yoki ortiqcha xarajatga olib keladi. Bu ma'lumot pensionerga ham, ishchiga ham, tadbirkorga ham, talaba va ota-onalarga ham tegishli. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday o'zgarishlar bo'yicha odamlar ko'pincha kech eshitadi. Keyin esa hujjat ortidan yugurib qoladi. Oldin ko'p masalalarda odamning o'zi borib tushuntirardi. Mening daromadim shuncha, oilamda falon kishi bor. Men imtiyozga loyiqman, men to'lov qilganman deb qog'oz ko'tarib yurardi. Mahalla, hokimlik, bank, kommunal tashkilot, soliq idorasi yoki davlat xizmatlari markaziga alohida murojaat qilinardi. Bitta joydagi ma'lumot boshqa joyda ko'rinmasdi. Natijada kimdir haqiqatdan qiynalib yordam ola olmasdi. Kimdir esa eski ma'lumot yoki noto'g'ri hujjat bilan imtiyozdan foydalanib kelardi. Endi asosiy o'zgarish shunda. Ko'p jarayonlar raqamli ma'lumotlar asosida tekshiriladi. Ya'ni siz aytgan gap emas, tizimda turgan ma'lumot hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Ro'yxatdagi manzilingiz, rasmiy daromadingiz, mulkingiz, avtomobilingiz, kommunal to'lovlaringiz, kredit qarzingiz, aliment yoki sud qaroringiz, pensiya va nafaqa holatingiz, hatto ayrim hollarda oilaviy tarkibingiz avtomatik solishtiriladi. Mana shu narsa xalq uchun keskin o'zgarish bo'lib tuyuladi. Chunki ilgari keyin to'g'rilab olaman deyilgan xato endi tizimda darhol ko'rinadi. Masalan, siz bir uyda yashaysiz, lekin propiskangiz boshqa joyda, yoki oilangizda bir kishi chet elda ishlaydi, lekin tizimda daromadsiz ko'rinadi. Yoki avtomobil otangiz nomida, lekin undan siz foydalanasiz. Yoki kommunal hisob raqam eski egasi nomida turibdi. Bularning hammasi ayrim xizmatlar, imtiyozlar, subsidiya, nafaqa yoki to'lovlarda savol tug'dirishi mumkin. Eng katta xato shuki, odamlar menga tegishli emas deb o'ylaydi. Aslida o'zgarishlar bevosita ham, bilvosita ham ta'sir qiladi. Bevosita ta'sir: siz subsidiya, nafaqa, kredit, kompensatsiya, imtiyoz yoki davlat xizmatiga murojaat qilganingizda. Bilvosita ta'sir: narxlar, to'lov tartibi, jarima xavfi, hujjat talabining kuchayishi, elektron navbat va onlayn ariza orqali. Asosiy qism biri nimalarni bilish kerak? Kim xavotir olish kerak? Kim xavotir olmasa bo'ladi? Birinchi navbatda ijtimoiy yordam, nafaqa, subsidiya va kompensatsiya oladigan yoki olishni rejalashtirayotgan oilalar juda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bunday to'lovlarda oilaning real holati tekshiriladi. Masalan, bir oilada ota, ona va 3 farzand bor. Ota rasmiy ishda 3 million so'm oladi, ona ishlamaydi. Bolalar maktabda o'qiydi. Agar oilaning nomida qo'shimcha uy, qimmat avtomobil yoki katta bank aylanmasi bo'lmasa, ular yordam olish huquqiga yaqin bo'lishi mumkin. Lekin agar tizimda otaning nomida ikkinchi avtomobil chiqib qolsa yoki onaning plastik kartasiga har oy 7-8 million so'm tushib tursa, bu holat albatta savol tug'diradi. Bu yerda muhim nuqta bor. Karta tushumining hammasi daromad degani emas. Masalan, akangiz sizga qarz qaytargan bo'lishi mumkin, to'y uchun qarindoshlar pul o'tkazgan bo'lishi mumkin. Yoki siz birovning pulini vaqtincha kartangizdan o'tkazgan bo'lishingiz mumkin. Lekin tizim buni boshida oddiy aylanma sifatida ko'radi. Shuning uchun keyin tushuntirishga to'g'ri kelmasligi uchun yirik pul o'tkazmalarida izoh yozish. Qarz bo'lsa yozma tilxat saqlash, savdo bo'lsa chek yoki shartnoma qilish juda muhim. Ikkinchi guruh kommunal to'lovlardan qarzi borlar. Elektr, gaz, suv, issiqlik, chiqindi to'lovi bo'yicha eski qarzlar avvalgidek bilib qo'yar darajasida qolmasligi mumkin. Hozir ko'p xizmatlar elektron bazalar bilan bog'lanmoqda. Masalan, siz davlat xizmatidan foydalanmoqchisiz, subsidiya so'rayapsiz yoki hisob raqamingizni o'zgartirmoqchisiz. Shu paytda tizim kommunal qarzni ko'rsatib qolishi mumkin. Bu hamma xizmat to'xtaydi degani emas, lekin sizdan qarzni aniqlashtirish, dalolatnoma olish yoki to'lovni tasdiqlash so'ralishi mumkin. Oddiy misol, fuqaro uy sotib oldi. Uy eski egasi nomida kommunal qarz bilan qolgan. Elektrdan 42 ming so'm, gazdan 20 million 200 ming so'm, suvdan 1,5 ming so'm. Yangi egasi bu mening qarzim emas deydi. Ha, mazmunan to'g'ri. Lekin hisob raqam o'sha uyga bog'langan bo'lsa, xizmat ko'rsatuvchi tashkilot avval qarzni ko'radi. Shuning
uchun uy sotib olayotganda notariusdan oldin kommunal qarzdorlik ma'lumotnomasini olish kerak. Agar oldi sotdi bo'lib ketgan bo'lsa, eski egadan yozma majburiyat yoki shartnomadagi band asosida undirish masalasini ko'rib chiqish kerak. Uchinchi guruh rasmiy daromadi yo'q, lekin katta xarajat qilayotganlar. Men bu yerda hech kimni ayblamayman. Ko'p odamlar bozor qiladi, ustachilik qiladi, kunlik ishda ishlaydi, chet eldan pul oladi, ijaradan daromad qiladi. Lekin muammo shundaki, tizim rasmiy va norasmiy holatni ajratishda qiynaladi. Masalan, bir odam ishsizman deb imtiyoz so'raydi. Lekin uning nomida yangi avtomobil, katta kredit to'lovi va oyga 10 million so'mlik karta aylanmasi bor. Bu holda savol tug'iladi. Daromad qayerdan? Agar siz haqiqatan ham o'zingizni o'zi band qilgan bo'lsangiz, masalan, sartarosh, taksi haydovchisi, ustachi, tikuvchi, repetitor, onlayn savdo qiluvchi bo'lsangiz, eng to'g'ri yo'l faoliyatingizni qonuniy shaklga keltirish. O'zini o'zi band qilish ro'yxatidan o'tish ko'p hollarda murakkab emas. Bu sizni nafaqat savollardan himoya qiladi, balki kelajakda kredit olish, pensiya staji, davlat dasturlarida qatnashish uchun ham foydali bo'ladi. 4-guruh. Kredit, aliment, jarima va ijro qarzdorligi borlar. Ayrim odamlar jarima eskirib ketdi, bank unutdi, alimentni keyin beraman deb yuradi. Lekin raqamli tizimda qarzdorlik yo'qolib ketmaydi. Ayniqsa ijro hujjatlari bo'yicha cheklovlar bo'lishi mumkin. Mulkni rasmiylashtirishda, hisob raqamlar bilan ishlashda, ayrim hollarda chetga chiqishda. Masalan, 2 million so'mlik jarima vaqtida to'lanmasa. Ustiga qo'shimcha xarajatlar qo'shilishi, ijroga o'tishi, keyin esa 2 million emas, 2 million 600 ming yoki undan ko'proq bo'lib qaytishi mumkin. 5-guruh. Pensionerlar va nogironligi bo'lgan shaxslar. Bu insonlar vahima qilmasin. Lekin hujjatlarni tekshirib qo'ysin. Pensiya kartasi, pasport yoki ID karta muddati, yashash manzili, bank rekvizitlari, tibbiy xulosa muddati, nogironlik guruhi bo'yicha ma'lumotlar mo'sus bo'lishi kerak. Amaliyotda shunday holatlar bo'ladi. Pensioner boshqa tumanga ko'chib ketgan, lekin manzilni yangilamagan. Keyin ma'lumotnoma, kompensatsiya yoki sanatoriy yo'llanmasi so'ratilganda tizim eski manzilni ko'rsatadi. Natijada odam o'zi aybdor bo'lmasa ham ortiqcha yuguradi. Kim xavotir olmasa bo'ladi. Agar sizning hujjatlaringiz joyida bo'lsa, daromadingiz rasmiy bo'lsa, kommunal qarzingizni nazorat qilsangiz, imtiyoz yoki subsidiya olishda yolg'on ma'lumot bermagan bo'lsangiz, katta xavotirga o'rin yo'q. O'zgarishlar siz uchun faqat tartib kuchayishi degani, hatto ba'zi jihatdan qulayroq bo'ladi. Kamroq qog'oz, kamroq navbat, ko'proq onlayn tekshiruv, tezroq javob. Birinchi nozik jihat, tizimdagi xato sizning real hayotingizdan kuchliroq ko'rinishi mumkin. Masalan, siz allaqachon qarzni to'lagansiz, lekin bazada qarz turibdi, yoki avtomobilni sotgansiz, lekin yangi egasi nomiga o'tkazmagan, yoki uyda yashamaydigan qarindoshingiz hali ham sizning manzilingizda ro'yxatda turibdi. Bunday holatda men bilmayman deyish yetarli bo'lmaydi. Siz tasdiqlovchi hujjat ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi nozik jihat, oilaviy tarkib. Juda ko'p imtiyozlar va yordamlar oilaning tarkibiga qarab belgilanadi. Agar xotin ajrashgan bo'lsa, lekin hujjatda hali birga ko'rinsa, bu muammo. Agar farzand boshqa joyda o'qiyotgan bo'lsa, lekin manzil yangilanmagan bo'lsa, bu ham muammo. Agar uyda amalda yashamaydigan, lekin propiskada turgan daromadli qarindosh bo'lsa, tizim uni ham oilaviy holatga ta'sir qiluvchi shaxs sifatida ko'rib qolishi mumkin. Tasavvur qiling. Ona 2 farzandi bilan yashaydi va bolalar nafaqasiga murojaat qiladi. Lekin propiskada uning akasi ham turibdi. Akasi boshqa shaharda ishlaydi va oyiga 80 million so'm rasmiy maosh oladi. Tizim ayrim holatlarda bu daromadni oilaviy holatga bog'lab ko'rib qolsa, ona rad javobi olishi mumkin. Keyin u akasi amalda bu oilani boqmasligini isbotlashga majbur bo'ladi. Shuning uchun manzil masalasini oldindan tartibga keltirish kerak. 3-nozik jihat, karta orqali pul aylantirish. Bugun ko'pchilik birovning iltimosi bilan kartasidan pul o'tkazib beradi. Ukam, kartanga 5 million tushsin, keyin naqd qilib ber. Singlim, buyurtma pulni sen qabul qilib tur. Do'stim, kreditimni sening kartangdan to'layman. Bu oddiy ko'rinadi, lekin ertaga siz daromadingizni isbotlayotganda muammo bo'lishi mumkin. Agar kartangizdan oyiga 20 million so'm aylansa, lekin siz rasman ishsiz bo'lsangiz, tizim bu pul kimniki ekanini o'zi bilmaydi. Shuning uchun kartangizni boshqalarning aylanmasi uchun ishlatishdan ehtiyot bo'ling. 4-nozik jihat. Ijara daromadi. Uyini ijaraga bergan odamlar orasida buni hech kim bilmaydi degan fikr bor.
Lekin qo'shni kommunal sarfi, bank o'tkazmasi, shartnoma, talaba yoki ishchi ro'yxati orqali bu ma'lumotlar ko'rinib qolishi mumkin. Ijara shartnomasini rasmiy qilish nafaqat davlat uchun, balki uy egasining o'zi uchun ham himoya. Chunki ijarachi kommunal qarz qoldirsa, uyga zarar yetkazsa yoki pulni bermasa, sizda hujjat bo'ladi. 5-nozik jihat. Jarimalar va bildirishnomalarini e'tiborsiz qoldirish. Ko'p odam SMS keladi, lekin o'qimaydi. Elektron xabarnoma keladi, lekin firibgar bo'lsa kerak deb o'chiradi. Albatta, firibgarlardan ehtiyot bo'lish kerak, lekin rasmiy manbadan kelgan xabarni tekshirish shart. Agar sizga qarzdorlik, sud, ijro, soliq yoki kommunal bo'yicha xabar kelsa, havolaga bosib ketmasdan mustaqil ravishda rasmiy saytga kiring, ilovaga kiring yoki idoraga qo'ng'iroq qiling. Men xabarni ko'rmadim degan gap ko'p hollarda javobgarlikdan ozod qilmaydi. 6-nozik jihat, eski hujjatlar. Pasport muddati, ID karta, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh yoki ajrim guvohnomasi, kadastr hujjati, avtomobil texnik pasporti, bank kartasi muddati. Bularning bittasida xato bo'lsa ham jarayon to'xtab qoladi. Masalan, familiya nikohdan keyin o'zgargan, lekin bankda eski familiya, kadastrda boshqa yozuv, pasportda yangi yozuv. Natijada tizim bitta odamni ikki xil ko'rib qoladi. Bu esa to'lov kechikishi yoki ariza rad etilishiga olib keladi. Birinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID kartangiz muddati o'tmaganmi? Familiya, ism, tug'ilgan sana to'g'rimi? Manzilingiz amaldagi yashash joyingizga mosmi? Bularni ko'ring. Agar oilada pensioner, nogironligi bo'lgan shaxs, talaba yoki voyaga yetmagan farzand bo'lsa, ularning hujjatlarini ham alohida tekshiring. Kerak bo'lsa, davlat xizmatlari markaziga boring yoki my.gov.uz orqali ma'lumotlarni ko'ring. Ikkinchi qadam, oilaviy tarkibni aniqlashtiring. Uyingizda kim ro'yxatda turibdi? Kimning daromadi bor? Kim boshqa joyga ko'chib ketgan? Bu savollar ayniqsa nafaqa, subsidiya va yordam so'raydiganlar uchun juda muhim. Agar biror qarindosh faqat eski propiska sababli sizning manzilingizda turgan bo'lsa, uni tartibga keltirish masalasini hal qiling. Kerak bo'lsa, mahallada amalda yashash bo'yicha ma'lumot oling. 3-qadam, kommunal hisoblarni tekshiring. Elektr, gaz, suv, chiqindi, issiqlik bo'yicha shaxsiy hisob raqamlaringizni yozib chiqing. Har birdan qarzdorlikni tekshiring. To'lagan bo'lsangiz, cheklarni saqlang. Agar qarz noto'g'ri chiqsa, xizmat ko'rsatuvchi tashkilotga yozma ariza bering. Arizada falon hisob raqam bo'yicha qarzdorlikni qayta hisoblab berishingizni so'rayman. To'lov cheklari ilova qilinadi deb yozing. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Albatta ariza raqamini oling. 4-qadam, bank va karta aylanmalariga ehtiyot bo'ling. Kartangizdan faqat o'zingizga tegishli pullarni o'tkazing. Agar yirik qarz oldi berdisi bo'lsa, oddiy yozma tilxat qiling. Kimdan, qachon, qancha, nima maqsadda olingan yoki qaytarilgan. Agar savdo qilsangiz, faoliyatingizni qonuniylashtiring. O'zini o'zi band qilish. Yakka tartibdagi tadbirkorlik yoki boshqa qulay shaklni tanlang. Bu sizni kelajakdagi savollardan saqlaydi. 5-qadam, qarzdorliklarni tekshiring. Jarimalar, aliment, kredit, soliq, ijro qarzlari bor yo'qligini aniqlang. Bank ilovalari, rasmiy portallar, majburiy ijro byurosi ma'lumotlari, soliq ilovasi orqali ko'rish mumkin. Agar qarz bor bo'lsa, uni yashirmang. Bo'lib to'lash imkoniyati bormi? Qayta hisoblash mumkinmi? E'tiroz berish muddati o'tmaganmi? Shularni tekshiring. Eng yomoni jim yurish. Chunki jim yurilganda qarz odatda kamaymaydi, aksincha ko'payadi. 6-qadam, imtiyoz yoki yordamni so'rashdan oldin hujjat papkasini tayyorlang. Unda ID karta nusxasi, nikoh yoki ajrim guvohnomasi, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomasi, daromad ma'lumotlari, ishsizlik holati bo'lsa tasdiq, nogironlik yoki tibbiy xulosa, bank rekvizitlari, kommunal to'lov cheklari, ijara shartnomasi bo'lsa nusxasi, mahalla ma'lumotnomalari bo'lishi kerak. Hamma hujjatni telefoningizda rasmga olib, alohida papkada saqlang. Chunki ko'p joyda hujjatni tez yuborish yoki ko'rsatish talab qilinadi. 7-qadam. Yozma murojaat qilishni o'rganing. Agar sizga rad javobi berilsa, nega rad bo'ldi deb og'zaki so'rab yuravermang. Yozma javob so'rang. Arizada shunday yozing. Mening arizam rad etilgan bo'lsa, rad etish sababi. Asos bo'lgan norma va uni bartaraf etish uchun kerakli harakatlar haqida yozma tushuntirish berishingizni so'rayman. Mana shu jumla juda muhim. Chunki yozma javob bo'lsa, keyingi bosqichda e'tiroz bildirish. Yuqori tashkilotga murojaat qilish yoki xatoni tuzatish osonlashadi. 8-qadam, rasmiy manbadan tekshiring. Telegramdagi har bir xabarga ishonmang. 23 avgustdan hammani jarima qiladi. Hamma nafaqa bekor bo'ladi.
hamma karta tekshiriladi kabi vahimali gaplar ko'p tarqaladi. Siz rasmiy qaror, vazirlik xabari, davlat xizmatlari portali, soliq bank yoki hokimning tasdiqlangan kanalidan tekshiring. Agar tushunmasangiz mutaxassisdan so'rang. Lekin noma'lum odamga pasportingiz, karta raqamingiz, SMS kodingizni bermang. 9-qadam. Oilada moliyaviy reja tuzing. Agar yangi tartiblar sabab to'lovlar, qarzlar yoki hujjat xarajatlari chiqib qolsa, oila birdan qiynalmasligi kerak. Bir oy ichida qaysi majburiy to'lovlar borligini yozing. Kommunal kredit, ijara, bog'cha, maktab, dori-darmon, yo'l haqi. Keyin qaysi qarzni birinchi yopish kerakligini belgilang. Muddatda jarima va ijro qarzlarini cho'zish xavfli. Kommunal qarz ham yig'ilib ketmasligi kerak. Kredit kechiksa kredit tarixiga ta'sir qiladi. 10-qadam. Keksalar va ota-onalarga yordam bering. Ular ko'pincha SMS, ilova, elektron navbat, QR kod, onlayn ariza kabi narsalarda qiynaladi. Uyda farzandlar yoki nevaralar bir marta vaqt ajratib, pensionerning kartasi ishlayaptimi, telefoni raqamga ulanganmi, hujjat muddati joyidami, kommunal qarzi yo'qmi? Shuni tekshirishi kerak. Bu juda oddiy ishdek ko'rinadi, lekin keyin katta muammoning oldini oladi. Demak, 23 avgustdan keyingi asosiy o'zgarish shuki, ko'p masalada gap bilan emas, tizimdagi ma'lumot bilan hisoblashiladi. Kimning hujjati joyida, qarzi nazoratda, daromadi tushunarli, manzili to'g'ri, oilaviy tarkibi aniq bo'lsa, u odam ortiqcha xavotir qilmaydi. Kimda eski qarz, chalkash propiska, begona karta aylanmasi, rasmiylashtirilmagan ijara, muddati o'tgan hujjat yoki tushunarsiz daromad bo'lsa, hozirdan tartibga keltirgani yaxshi. Men sizga eng muhim tavsiyani yana bir bor aytaman. Kech qolmang. Muammo chiqqandan keyin yugurgandan ko'ra, bugun 30 daqiqaga vaqt ajratib hujjatlarni, qarzlarni va ma'lumotlarni tekshirish ancha oson. Sizningcha bu o'zgarishlar oddiy xalq uchun yengillik bo'ladimi yoki qo'shimcha qiyinchilikmi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Men esa keyingi videolarda har bir o'zgarishni alohida oddiy tilda va amaliy misollar bilan tushuntirib boraman.